Salom, qadrli aziz talabalar. Bugun biz chet tilini o'rganishning 5 ta ajoyib va hayotiy foydasi haqida gaplashamiz. Bu foydalar sizning shaxsiy va professional hayotingizni tubdan yaxshilashi mumkin. Birinchidan, chet tili sizning miyangizni rivojlantiradi, chunki u miya faoliyatini faollashtiradi va kognitiv qobiliyatlaringizni, ya'ni o'ylash va tushunish qobiliyatlarini oshiradi. Ikkinchidan, yangi til o'rganish sizga yangi madaniyatlar, urf-odatlar va dunyoqarashlarni ochib beradi. Bu sizning dunyo haqidagi tushunchangizni kengaytiradi. Uchinchidan, bu sizning sayohat tajribangizni boyitadi, chunki mahalliy aholi bilan chuqurroq va haqiqiy suhbatlashish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu esa yordam beradi. To'rtinchidan, chet tili bilimi sizning martaba imkoniyatlaringizni sezilarli darajada kengaytiradi, yangi lavozimlar va xalqaro loyihalarga kirish imkonini beradi. Va nihoyat, beshinchidan, bu sizning o'ziga bo'lgan ishonchingizni oshiradi, chunki yangi ko'nikmalar egallash shaxsiy o'sishingizga katta yordam beradi. Shunday qilib, keling, Motivarin Edukatsion bilan birga chet tillari dunyosini kashf etaylik. Bu yerda siz uchun ajoyib kurslar kutmoqda.